Qadim zamonlardan beri limon, singa, difteriya, sariq, jigar, sidik tosh, podagra, shamollash kasalliklarda, shishlarda, reumatizmda shifobaxsh ne'mat sifatida iste'mol qilinadi. Biz sizga uy sharoitida limon va uning sharbati, po'stlog'ining foydali xususiyatlari haqida batafsil ma'lumot berishga qaror qildik. Birinchi, limon sharbati har qanday teri bichilishiga va xususan oyoqlar terlaganda juda foydali. Shu maqsadda oyoqlar kaftlarini iliq suvda yaxshilab yuvib, limonni ishqalab bir oz o'tiring. Bu muolajani har kun kechasi uxlashdan oldin takrorlab turing. Kunduzi oyoq barmoqlar orasiga gigroskopik paxtani yubqa qilib qo'yiladi. Bir oy davomida shunday qilib tursangiz, oyoqlaringiz terlashidan qutulasiz. Ikkinchi, bir bo'lak limonni oyoqlaringizdagi qadoqqa qo'yib, birorta toza narsa bilan bog'lab qo'ysangiz, qadoq yumshaydi. Ertasiga osongina olib tashlashingiz mumkin bo'ladi. So'ganlar ham xuddi shu tarzda yo'qotiladi. Uchinchi, oyoqlaringizning tagiga limonni yarim ko'ndalang kesib bog'lab qo'ysangiz, gripp kasalligidan bir kunda xalos bo'lasiz. Grippdan xalos bo'lishda limon tarkibidagi C vitamini ko'p saqlanishi bilan bog'liqdir. Limonga tuz sepib hosil bo'lgan sharbatiga oyoq va tovonlarni 10 daqiqa davomida massaj qilsangiz, grip infeksiyasidan xalos bo'lib, tanangiz butkul yayraydi. 4-chi, tishingizning oppoq yaltirab turishi uchun limon po'stlog'i bilan arting va undan keyin albatta suv bilan chayqab tashlang. Aks holda limon kislotasi tish emalini yemirishi mumkin. 5-chi, sepkillardan xalos bo'lish uchun 5 gram sof glitserin, 15 gram limon sharbati va 25 gram qaynagan suvni aralashtirib, chayqatib sepkil toshgan joylarga paxta bilan surtib, 10 daqiqadan keyin yuvib tashlanadi. 6-chi, boshdagi qazg'oqni ketkazish va sochlar to'kilishining oldini olish uchun bir bo'lak limonni bosh terisiga ishqalanadi yoki limon sharbati solingan iliq suvda chayiladi. 7-chi, limonni shunchaki ikkiga bo'lib yotoqxonada qoldiring. Limon hidi o'pka bilan bog'liq muammolarni bartaraf qilib, doim toza havodan nafas olishga imkon beradi. 8-chi, limon yordamida tirnoqlar parvarishlash tavsiyasi juda oddiy. Buning uchun yarimta limonning sharbatini suv to'ldirilgan idishga qo'yasiz. Barmoqlaringizni sharbatli idishga solib, 3-5 daqiqa ushlab turasiz. Tirnoqlaringizdagi bo'yoq qoldiqlarini limon po'sti bilan artib tashlashingiz mumkin. 9-chi, hasharotlardan qutulish uchun chumolilar sitrus mevalarining hidiga toqat qilolmaydilar. Uyning turli burchaklariga, ayniqsa hasharot chiqishi mumkin bo'lgan burchaklarga limon sharbati tomizilsa yoki limon pochog'i tashlab qo'ysa, nafaqat chumolilar, hattoki suvarak, burga kabi hasharotlar ham yo'qoladi. 10-chi, muzlatgichga bir necha bo'lak limon po'sti qo'yilsa, u yerdagi yoqimsiz hidni o'ziga shimib olish bilan birga muzlatgichdan xush ifor taralishiga sabab bo'ladi. 11-chi, xush iforli hammom. Limonni efir moyi qo'shilgan vanna qabul qilish asablarni tinchlantirish bilan birga ortiqcha vazndan qutulishga ham yordam beradi. 12-chi, chekishni tashlashdan xalos bo'la olmayotganlar limon pochog'ini sorsalar xumorni yozadi. So'ngra bemalol sigaret chekishni tashlashlari mumkin. Yuz terisini namlantiruvchi, ajinlarni yo'qotuvchi va tez qarishning oldini oluvchi vitaminli niqobni limon sharbatiga bir osh qoshiq yog'siz tvorog qo'shib tayyorlashingiz mumkin. 14-chi, tirsak va tizza terisining qurishi va dag'allashishiga qarshi limon bo'lagi bilan har kuni ertalab va kechqurun artib turish samarali foyda beradi. 7-10 kundan keyin teri yumshoq va mayin bo'lib qoladi. Esingizda bo'lsin, meda ichak kasalliklarida, xususan meda yarasi va kislotalik oshgan gastritda limon sharbatini ichib bo'lmaydi.